porlari bahorim, ko'nglim xushlagan o'zing shirin zabonim. Beozorginam o'zimni mehribonim, jon singlim, go'zal singlim. Ko'z tegmasin hech oydek yuzlaringga, yulduzlar misoli porlagan ko'zlaringga, hamroh erur parilar har bosgan izlaringga, jon singlim, go'zal singlim. Mani erka singlim, tug'ilgan kun muborak. Mani erka singlim, shukrona kun muborak. O'zimni mehribonim, so'zlarida sehri borim, jon singlim, go'zal singlim. Mani erka singlim, tug'ilgan kun muborak. Mani erka singlim, shukrona kun muborak. O'zimni mehribonim, so'zlarida sehri borim, jon singlim, go'zal singlim. Salomat, fark etmasin seni hech omad. Borliging dilga halovat, jon singlim, go'zal singlim. Ko'rgin dunyolarning baxtini, shiringina hayot gashtini, yurgin baxt qasrini, jon singlim, go'zal singlim. Mani erka singlim, tug'ilgan kun muborak. Mani erka singlim, shukrona kun muborak. O'zimni mehribonim, so'zlarida sehri borim, jon singlim, go'zal singlim. Mani erka singlim, tug'ilgan kun muborak. Mani erka singlim, shukrona kun muborak. O'zimni mehribonim, so'zlarida sehri borim, jon singlim, go'zal singlim. Baland qadrdonlarim, ko'zlaringizlardan nur taralgan yaxshilarim, alohida assalomu alaykum. Sabohat opa, bugun 36 bahor qarshi olibsiz. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Samarqandning Shukrona tabriklar agentligi bugun qalbingizga opajonlar tomonidan unutilmas lahzalarni faqatgina sizga ulashib qolamiz. Alohida Gulnoza opam, Ozoda opam, Gulchehra opam va albatta musofir davlatda bo'lgan singlingiz Sarvigul opam tomonidan eng chiroyli tilaklar va dilizxorlar ila qalbingizga quvonchilashamiz. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Can sing
cihanim Mehribonim o'z uyga begonim Aqlligim onam o'rniga onam Singlim jon jihonim singlim Aqlligim onam o'rniga onam Singlim jonim jihonim singlim Jon singlim jonim jihonim singlim Sen jilmaysan kuladi ko'nglim Jon singlim jonim jihonim singlim Sen jilmaysan kuladi ko'nglim Agar sen kulsang kuladi ko'nglim Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlarim, ko'zlarim yuzlaridan nur taralgan yaxshilarim. Alohida assalomu alaykum. Shu YouTube kanalimizga ulanib olsanlar bemalol ko'rib turadilar sizni. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu xonadonni ham erkagi, ham ayoli, ham qirolichasi, ham malikasi, opalarni jon urishtasi Sabohat opamni 36 bahor bilan bugun muborakbod etamiz deb tashrif buyurganlar. Qani bir guldiroz qilsanglar olamiz. Assalomu alaykum. Bugungi bayramlar muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. O'zim har gal mana shu avlodga tabrikka kelganimda aytardim. Mana shu emotsional bir qiziquvchan o'yinni raqsni yoraveradigan opamni tug'ilgan kuni qachon keladigan deb niyat qilardim. Qarang bugun nasib etib turibdi. Shirin diydor barcha yaqinlarga muborak bo'lsin degan holda mana shunday go'zal yozuvlar, singlim degan yozuvlar bilan opajonlar tomonidan muborakbod etib kelar ekanmiz. Yuzingizda tabassum, qalbingizda quvonch hech qachon sizni tark etmasin opajon. Umringiz shunaqa bir uzoq bo'lsinki, hasad qilganlar ko'rib quvonchidan shodlanib ketaversin. Quvonchingizni sherik bo'lganlar esa yana ham ko'proq baxtli bo'lsin bu hayotda deganlar bormi shu yerda? Apajonim, mehribonim, jannatim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlingizga yeting, dunyo bo'yicha bor bo'ling. Sizdek apam borligidan faxrlanaman. Rahmat. Bizlara juda ham ko'p podдержка bo'ldingiz. Qiyin kunlarimizda oldimizda turdingiz. Yaxshi yomon kunlarimizni birgalikda o'tkazdik. Bu dunyoda juda ham ko'p qiyinchiliklar ko'rdingiz apajonim. Inshaalloh bu qiyinchilik kunlaringizni rohatini ko'ring endi. Huzurini ko'ring. Inshaalloh kelasi yilgi tug'ilgan kuningizda jiyancham qo'lingizga oling, oilangiz bag'rida birgalikda o'tkazish nasib bo'lsin. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Menga go'y keldi, apalik go'y keldi, onalik qildingiz. Sizni arxingizdan juda ham ko'p narsalarga erishdim. Menga dastak chiqqaningiz uchun, podдержка berganingiz uchun, hamma narsa uchun sizga kattadan katta rahmat aytaman. Rahmat Asaljon. O'zingizga biri ravo ko'rgan bo'lsangiz, bizlar ham menga ravo ko'rdingiz. Bachalarimizni bachangiz deb bildingiz. Quchog'ingizga bosdingiz. Sizni juda ham yaxshi ko'raman jannatim. Siz bu dunyoda men uchun boshqachasiz. Rahmat Asaljon. Ota-onamiz bizlarga shunaqa ko'p boylik berib ketganlarki, apa-ukalar bir-biriga ham mehr oqibat berib ketgan. Mehr oqibati bizga ko'z tegmasin jannatim. Mana bunday qilay. Ablam. Ben de seni çok seviyorum. Seni hem 6-da tug'ilgan kuning. Jonim opam. Onlardan bana tabriklayman. Farzandlaringga, turmush o'rtog'ingga boshiga sog'lom. Rahmat jannatim. Rahmat mehribonim. Har zaman qaynona, qaynotangni, eringga xizmatida bo'lib, shunday fohisha bo'lib yurgan. Evet, annemiz babamız bize çok güzel bir zengin bir hayat verdi. Abla kardeşler hep beraber mutlu, birbirine destek çıkan, koruyan, kollayan böyle bir ailem olduğundan ben çok mutluyum. İyi ki de varsınız. İyi ki de benim ablamsınız. Var olasınız. Aynen. Annem mekanı cennet olsun. Amin.
Babamın umri uzak olsun. Amin. Çok yaşasın babam. Başımızı sağ olsun. Amin. Kızlarını, oğullarını, torunlarını, damatlarını Amin. başına sağ olsun. Amin. Babacığım. Teşekkür ederim Babam size. hep diyor. Siz mutlu olsanız ben mutluyum diyor. Aynen. Allah mutluluğumuzdan uzak tutmasın bizi. Hiçbirimizi birbirimizden ayırmasın. Amin ablacığım. Hepimiz ailemizde sevgililerimiz başına sağ olalım. Sen de ailengi başına, bizim başımıza sağ ol. Kötü günün olmasın. Musa peygamberimizi koruduğu gibi denizler ortasında seni de Allah'ın kötü günlerden korusun. Amin. Amin. Eyvallah. Abi eyvallah. Açık olsun. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Ben de. İyi ki varsınız. Selamünaleyküm. İyi akşamlar. Yaxşı mısınız? Doğum günün kutlu olsun canım. Allah nice mutlu yıllar temenni ediyorum sana. Allah sevdiklerinle, ailenle hastalık, sağlık olmadan güzel bir mutlu bir ömür geçirmeni diliyorum. Allah hep yüzün gülsün. Hep böyle gül. Tamam mı? İnşallah. Tekrar doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız size. Çok teşekkür ederim. Her şey için sana da teşekkür ederim. Güzel evler olduğu için. Bizim başımıza sağ ol. Kötü günün olmasın. Her zaman kapitan olup, baş olup, şeyh olup. İşte boşuna kapitanın karısı demiyoruz sonuçta. İyi ki varsın abim. Sana gerçekten her şey için çok teşekkür ederiz. Bu arada Servin'in de doğum günü. Evet, senin de doğum gününü kutluyoruz. Teşekkür ederim. Çocuklarına, kocanla mutlu bir yuva diliyorum. Allah hep mutlu mesut etsin. Teşekkürler abicim. Amin. Hep gülün. Teşekkür ederim. Amin. Sağ olasınız, var olasınız. Siz hep mutlu olun. Sizi böyle görünce çok mutlu oluyorum. Çocuklarına, kocanı, kaynana, kaynatanı başına sağ ol canım İnşallah. kardeşim. Teşekkürler abicim. Annemin yadigarı, güzel kardeşim. Dünyalar güzelim. Canım kardeşim. Teşekkür ederim Seni canım çok ablam. seviyorum. Ben de seni çok İyi ki seviyorum. varsın canım. Siz de iyi ki varsınız. Sana mutlu yıllar dilerim. Teşekkürler canım ablam. Anneme çok teşekkür ederim. Anneciğime mekanı cennet olsun. İyi ki böyle güzel kadınlar, iyi ki böyle güzel kızlar hayata getirdi. Bugungi ayyomlar yana bir bora bo'lay bo'lsin juvon jigarlarga. Albatta opa singillar, qani opa singillar bir yig'lab olaylik, qani hammasi yonlarida. Opa singillari vaqtiga savob bo'ling. Alohida opalaringiz va singillaringiz, jiyanlaringiz tomonidan tashrif buyurarkan. Samarqandning Shukrona tabriklar agentligi unutilmas lahzalarni sizlarga ulashib qolamiz. Bayramlar yana bir bora bo'lay bo'lsin. Rahmatlarimni aytmoqchiman. Opajonim, bugungi bayram o'zi asli sizniki ham. Ona o'rnida ham onamiz bizni suyanchimiz, maslahatgo'yimiz, ishonchimiz, g'ururimiz, bu hayotda barcha borlig'imiz dedilar va alohida siz aytgandilarki, o'zi sudrab qo'lini oshlab больницagacha olib bordilar, lekin imkoni bo'lmadi. Qarang kirish oldingizga. Ana shu butun avlodni quvonchi, shodligi bu siz bilan. Shunday farzandni dunyoga keltirib, shunday opa-singillar o'rtasidagi oqibatni bog'lab turgan rishtalar umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hech qachon ko'zlaringizda qayg'u g'am bo'lmasin. Biz Shukrona tabriklar agentligi alohida ko'zlaringizda nuru Muhammad, yuzlaringizda tabassum, qalbto'la iymon. Xonadoningizni fayz va barokat, o'zingizni hech qachon sog'lik va salomatlik tark etmasligiga alohida tilakdoshmiz. Va albatta har qanday sinov bo'lar ekan
ekan Alloh tomonidan. Mana shu sinovlarga inshaalloh shukr qilib turgan onam bor dedilar farzandlaringiz. Onajonim, bir chiroyli kelinlarni olib kelib oling. Solihayu qoriyalarni o'zingiz kelin qilaman deb o'tiribsiz. Inshaalloh mana shu to'ylaringizda ham xizmat qilish nasib qilsin. Mana shu yuzingizdagi quvonch shodligiga ayirmasin. Shu yerdagi jon va jigarlari ham baxtiga sog' bo'ling va bular ham sizni baxtingizga sog' va salomat bo'lishsin. Onajonim nurli farishta. Mehribonim yagonam, shirin so'zga boyim o'zingiz. Ba'zida bilib, ba'zida bilmay og'ritganda dillarim, bolam yaxshi deya berganim o'zingiz. Yomon bo'lsam yaxshimni oshira berar, yomonimni yashira berar. Onajonim boringizga rahmat. Sizga aytib shirin so'zim tugatolmam hech bir onam o'rnida, onam iforini taratganimsiz degan singillaringiz yo'q. Farzandlaringiz baxtiga sog' bo'lasiz. Chiroyli guldastalarimizni birinchi bo'lib eng katta opajonimizga uzatamiz. Rahmat. Boshqacha bu dunyoda menga yo'q. Mana juda yaxshi ko'rgan opam, qo'limdan ushlab yurgan opam, har kun erkalab turgan opam, mehribonim jonim opam. Opajonim mana, siz mehribonim mana, yig'lasam quchoqlar ovul kirar hammani. Opajonim mana, siz mehribonim mana, yig'lasam quchoqlar ovul kirar hammani. Dadajonim baxtiga doimo sog' va salomat bo'linglar. Yuzlaringizdan tabassum, qalblaringizda quvonch arimasin hech qachon. Sabohat opa, bayramlar muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Singlim o'zi Abdushi singillarni zo'r dedilar-da opalar. Shunaqa zo'r dedilar. Quvonch kerak bo'lsa singlimdan. Hayotga qiziqish, intilish, yashashni o'rganish bo'lsa singildan. Hammasini olamiz. Ham onamizning mehrini olamiz. Mana shu xonadonni chirog'ini yoqib dadajonimga mehr ulashib o'tirgan bizlarning singlimiz bo'ladi. Baxtimizga omon bo'lsin, dunyo turguncha tursin. Aka-ukalari, opa-singillar, jiyanlar baxtiga omon bo'lsin degan barcha yaqinlaringiz tomonidan eng chiroyli guldastalarimiz sizga bag'ishladi. Bahmat gullar sasanglaringiz ostida. Tomonidan sizga aytilgan to'rt misramiz bor ekan. Shuni o'qib eshittirsam maylimi? Marhamat, iltimos qilsangiz ostida eshittiramiz. Yanog'idan binafshalar ochiladi. Iforidan rayhon hidlari sochiladi. Eski olsam ko'zlarimda yoshlar tomchiladi. Singillarning eng sarasi mening singlim. Desam hatto jonim fido etadi. İltijosi yaratganga borib yetadi. Kulishlari onajonimizga o'xshab ketadi. Singillarning eng sarasi mening singlim. Kuyunib zo'r boqar yo'g'u kamimizga. Quyoshga teng mehri bor hammamizga. Kipriklari o'xshab ketar volidamizga. Sarlarni sarasi mening singlim. Yuragini hech qachon dard egallamasin. Seni chiroyingni hech qachon chiroy tark etmasin. Jonimni ulab joningga aytaman shu so'zni. Singillarni eng sarasi bizni singlimiz degan opalar baxtiga sog' va salomat bo'ling.
Oylalaringiz muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Musofirda yurasiz ba'zida chopasiz bu xonadonga, ba'zida chopasiz o'zingiz xonadoningizga. Har doim sog' bo'ling. Yuzingizdagi quvonchni, tabassumni Alloh hech qachon sizdan ayirmasin. Qarang, bugun rosa sizga havasim ketdi, o'zim yakka bo'lganim uchun opalar bo'lsa, mazza bo'lsa kerak. Dardini eshitguvchi, qalbga malham bo'lguvchi, borlig'ini fido qilguvchi. Opalarning o'rnini bu hayotda hech kim hech qachon bosa olmaydi. Shu xatoda opalar ham aytib o'tdilar, singillar o'rnini ham hech kim bosa olmaydi. Baxtimizga omon bo'lsin dedilar. Oxiratlari obod bo'lsin, onajonim ana shunday opa singillarni dunyoga keltirib bergani uchun rahmat dedilar Gulnoz opa. Borlariga shukr qilaman. Jigarlarim bilan har doim faxrlanganman. Bu dunyoda yolg'izlikdan Alloh asrasin. Hayotimiz uchun har doim bor bo'lsin. Alloh taolo quvonchdan qalbini ayirmasin. Dunyo turguncha tursin. Onajonimizning oxiratlari obod bo'lsin, dadajonimizga agar umrlari qolgan bo'lsa qo'shib bersin Alloh deymiz. Umrlarini uzoq qilsin Alloh deymiz. Agar yaratgandan bir vahiy kelsa-yu, banda senga Robbing berur bir narsa desa, agar ushalmagan tilaging bo'lsa, u zot senga berib toptirmay so'ra desa, albatta so'rar edim egamdan mingta emas yoki millionta. Kun kelib toz so'nggi nafasimgacha dadajonimiz, opa-uka singillar barchasi yonimizda tursa. Balki bu tilagimiz bo'lmasdir vojib, ammo yaratgandan so'rayveramiz. Ertayu kech qo'llarimiz duoga ochib, ana shu yerga tashrif buyurgan jon jigarlarga uzoq umr tilayveramiz degan yaqinlar o'zlariga ham so'z navbatlarini ulashishdan oldin biroz qarsaklaringiz ostida dadajonga so'z navbat beramiz. Mani juda yaxshi ko'rgan opam, qo'limdan ushlab yurganim. Kula qo'rqoq bo'lsin, sog' salomat bo'lib, safarda bo'lib, o'y bor, tamom ketsin, hamma kasb do'ra baraka, yurtimiz tinch, osmon musaffo bo'lsin. Siz mehribon, mana yig'lasam quchoqlab ovuntirar hammani. Opajonim mana siz mehribon, mana yig'lasam quchoqlab ovuntirar hammani. Avvalambor hammalarga katta rahmat. Assalomu alaykum, sog' kelibsizlar. Ana jigarlarim, yaqinlarim, xonalarim, ammalarim, jiyanlar, hammalarga katta rahmat. Singillarim, kuyovlarim, o'g'lim, umrlar uzoq bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, qilgan xizmatlaringizni sizlar rozi bo'linglar, yaxshi nasib bo'lsa, kelin olganimdan ham sizlar ham chaqiring. Inshaalloh. Sizlarga katta rahmat. Opajonim Xudoning kuni bilan tabriklayman. Minglarga kirsin. Singlimda ham onamning hidini olayotgan shu singlim, opalarim boshimizda sog' bo'lsinlar. Hamma bozi qursa o'xsham boshimizda sog' bo'lsinlar. Gulnoz, Sabohat, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Mana shunday ko'rgan arxada qolib ketsin. Qiyinchiliklaringiz, shunday imoratlar abajonim ko'ra olmanlar. Sizlar borlaringizga shukr borlaringizga. Hamma boji qardoshlar ilohomin sizlardek bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum hammalarga, xush kelibsizlar. Men dadajonim dargohiga. Apajonim umringiz uzoq bo'lsin, ularning yaxshi kunlaringiz bo'lsin. Bunaqa umrlar ko'pini ko'ring. Inshaalloh munsil kelinchagingiz ham olingizlar bo'lsin. O'zlaridan ko'paysin. Ukajonim qancha gapirsam ham kam. Umringiz uzoq bo'lsin. Bu xonadonda faqat o'zlaringiz ko'payinglar, to'ylar bo'lsin, mana yaxshi kunlar bo'lsin. O'zim nomimdan, oilam nomidan, Sari ukajonim nomidan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Hech qachon yomon kuning bo'lmasin. Seni qattiq yaxshi ko'raman.
xush kelibsizlar. Bu iloyim umringiz uzoq bo'lsin. İloyim yuzlara kiring. Bachalaringizni huzur halovatli ko'ring. İloyim sog' salomat bo'ling, hamma dardlaringiz qolib ketsin. Kelinlar olib kelin salomlar ko'ring. İloyim bu Sabojon ham iloyim tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yuzlara kiring, sog' bo'ling. Shu ota-onangizni darxonalarda chiroqlarni yoqib o'tiribsizmi? Iloyim Alloh sizni siylasin. Ayagingiz ko'rmagan umrlarni iloyim mana dadangizga umrlarni bersin. Huzur qilib yashang. Bu imoratlarda to'y tomoshalabsiz, hech qachon yomon kunlar bo'lmasin. Sog' bo'linglar. Hammalarni gaplariga qo'shilaman. Gulnozjon, umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Ko'rgan qiyinchiliklaringiz orqada qolsin. Qizlaringizni, o'g'lingizni rohatini ko'ring. Yaxshi kelin tushsin o'zingizga o'xshagan. Iloyim, tog'larga ketaylik. Sabojonim bu hovlida chiroq yoqib o'tiribdi, opamning chiroqlarini sog' salomat bo'ling. Ana shu apokalaringizni chaqirib shu hovlida yaxshi yashaylar, sog' bo'linglar, umrlaringiz uzoq bo'lsin. O'zlaringizdan ko'paying, domod bilan qo'sha qaring, iloyim. Sog' bo'linglar hammalaringiz. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Avvalambor assalomu alaykum hammangizga. Ayajonim, jannatim, mehribonim, yuzlariga kiring, kasal bo'lmang. Akamni, mani, ukamni, haydigan kelinimizni, xonadonimizda sog'lik, salomatlik bo'lsin loyim. Hech qachon kasal bo'lmang. Больницада olib yurganlarni, sizni arabachalarda sudraganlarimiz. Loyim axada bo'lsin. Dushmanim emrab ko'rinmas. Siz kalaskada olib katta qilgansiz. Biz sizni arabachada olib yurishni xohlaymiz ayajon. Ular umringiz uzoq bo'lsin, ukamni. Musofirda yurganlarni hammani baxtiga sog' bo'ling. Xolajonim nomidan, domotingiz, ukam nomidan, pochchom nomidan tabriklaman. Yuzlariga kiring, xolajonim, jannatim, sultonlarning sultoni xolajonim, ko'pkarlarda zo'rini chopgan xolajonim. Tabriklaman, yuzlariga kiring, boshingiz ustiga sog' bo'ling. Pochchom bilan qo'sha qaring. Darvozamiz hech qachon yopilmasin, mehmonlarimiz kanda bo'lmasin. Bobojonim ham umrlari uzoq bo'lsin, onajonimning umrlari bobojonim deganlar rozi bo'lsin. Sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman. Apajon, rahmat, sog' bo'ling. Ko'rsatuvlaringiz dahshat ketadi. Hurmat qilamiz sizni. Mana shu xonadonga kelganingizda mana ayajonim tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bunaqa yoshlari ko'pini ko'ring, siz kasal bo'lsangiz, men kasal bo'laman. Hech qachon kasal bo'lmaydi. Hamma Yaxshimi, hozir otib kelsalar melaman. hamma vaqt sog' bo'ling. Hamma yaxshi bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin, hech qachon kasal bo'lmang. Xolam ham bunaqa yoshlar ko'pini ko'rsalar, so'rab bu yoshlarga kiring. Hamma vaqt sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Ayajon, sizni yaxshi ko'raman. Boshqacha, boshqacha, bu dunyoda menga yo'q, go'zalligi boshqacha. Onam boshqacha, bu dunyoda menga yo'q, so'zi asal boshqacha. Apamjon, bunday kunizdan tabriklaman. Farzandingiz boshida sog' bo'ling. Qanani yaqincha niyatiga erishing.
kelin salomlar, kuyov salomlar, nevara chevarlari, boshida sog' omon bo'ling, ukasi, Shohrug'i, Zari, Zahro nomidan tabriklayman. Sabojon, bu yerda yoshlarga keling, baxt saodat tilayman. Ilohim shu hovlida chaqaloq yig'alar ishlaysin, to'y tomoshalar bo'lsin. Jasini, dadizlar boshida sog' omon bo'lib yuring. Akasi, Shohrug', Zari, Zahro'ni tabriklayman sizlarni. Sog' omon bo'lib yuring. Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsizlar. Xolajon, uningiz uzoq bo'lsin, yuzlari kiring. Nima niyat qilgan bo'lsangiz niyatingizni ayting. Siz ham xolajon, ayamsiz meni. Menga shuncha qaraysiz, rahmat. Uningiz uzoq bo'lsin, yuzlari kiring. Bunaqa yoshlar ko'pini ko'ring. Sizni yaxshi ko'raman. Ilohim, hammangiz xush kelibsizlar, tog'ajonim dargohlariga. Tog' qizlarim ilohim, hammani shunday to'plab, davrani keng qilib, hamma qarindoshlari yig'ib, umrlari uzoq bo'lsin, hamma ko'payib yursinlar, hech qachon kamaymasin, faqat yaxshi kunlarda kelib xizmat qilish bizlar nasib bo'lsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, qo'ygan joyimni umrlaringizda bo'lsin. Bugungi ayyom barchalaringizga yana bir bora muborak bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin, dunyolar turguncha tirik qo'shaloq bayramlar muborak bo'lsin. Mana shunday go'zal oqibatlaringizga hech qachon ko'zlar tegmasin. Alloh taolo har doim xonadoningizni fayz va barokatlar ila to'ldirib tursin. Jasminamidi, Yasminamidi ismingiz? Jasmina, umringiz uzoq bo'lsin. Hozir mikrofon olib gapirganingizda men bir sizni kalon qizcha gapiryapti dedim. Ko'z yoshgina ko'rinarkan-a? Gaplar tetikkina. Mana shu xolani o'ziga o'xshaysiz. Xolamas onam dedingiz, rosa ta'sirlanib ketdim. Bag'riga boshimni qo'yganda onamning iforini olaman. Bordim unutib, sizdan ona mehrini olaman. Yosh boshimga sinovni solgan Alloh, onam mehrini ulashadi menga xolam. Shirin so'zga bolim, yuragim uzib beradi menga. Xolajonim, onam iforini olaman sizdan. Yo'q, onam iforim emas, onam deb ko'nglimni olaman o'zimda. Bag'rida o'ynab kulganim, shirin so'zga boyim bo'lganim, aytib ulgurmasimdan borlarim fido aylaganim. Onajonim, bugun deb sizni rahmatlar aytaman. Shirin so'zga ulanadi so'zingiz, hech tugamas xolajonim. Menga bo'lgan mehringiz, aytib bugun sizga rahmatim. Yo'q, sizni xola emas, onajonim deyman takror. Doim kulsin ko'zingiz, porlab tursin quvonchdan dilingiz, shodliklar ulanib shodlikka, hech sizni dilingiz og'ritmasin onajonim deyman. Mehr ummoningiz daryolarga o'xshaydi, oqadi daryo bo'lib tugash nima bilmaydi. Kamayish-u aslo tugash bilmagan mehr xola emas onajonim sizda bor. Bugun deyman sizni xola emas onajonim. Mehringizga to'yib boraman, shirin so'zlaringizga erib boraman. Boringizga aytib bugun rahmatim, tavallud kuningiz bo'lsin deyman muborak. Onalarning eng go'zali mana onam, ko'zga suray izlarini jonim onam. Onalarning eng go'zali mana onam, ko'zga suray izlarini jonim onam. So'zlari durdonaginam, yakkayu bir donaginam. So'zlari durdonaginam, yakkayu bir donaginam. Boshimda parvonaginam, jonim onam.
necha yoshga kirdingiz? 15 yoshingiz muborak bo'lsin sizga ham. Shunaqa 16 kirganda kelaman sizga, ha? O'zingiz sog' bo'lsin. Endi navbatda shirinlik tortlarga beramiz. Opam Gulnuz opam oldiga o'tib olasiz, Sabohat opa, marhamat. Bir chiroyli olqishlar bilan to'rtstak shamchalarni o'chirib qo'yasizlar. Marhamat. Pochcha ko'rib bizlar urush bo'lmasinlarki. Bo'ldiki biroz hazalaringizlar. Chiroyli raqslarga borishar jo'roq qolamiz. Marhamat. شوي شيرين همنا بوده شيرين نبنبي بالمافي تبانه شيرين شوي شيرين همنا بوده شيرين نبنبي بالمافي تبانه شيرين سيبسي ama yaş geçkine qadash bana divona qildi bu qarash bana divona qildi bu qarash shoy shirin hamina bode shirin lablabi balmoqi tabone shirin shoy shirin hamina bode shirin lablabi balmoqi tabone shirin شکر کنه خندانی شکر عطری گلی یاری زبانی شکر جان شکر کنه خندانی شکر عطری گلی یاری زبانی شکر لب لبی بالماخی تبانی شیرین عطری گلی یاری زبانی شکر عطری گلی یاری زبانی شکر شوی شیرین خندی نباده شیرین لب لبی بالماخی تبانی شیرین شوی شیرین خندی نباده شیرین لب لبی بالماخی تبانی شیرین yonimga qani buzani bekuni dilam bezanab to'y va dilam bezanab olov ekan bu qizcha bunchalar roqar shoy shirin qandina boda shirin lablabi balmoqi tabone shirin shoy shirin qandina boda shirin lablabi balmoqi tabone shirin sevsi yomo yosh kechkina qadash mani devona qildi bu qarash mani devona qildi bu qarash shoy shirin qandina boda shirin lablabi balmoqi tabone shirin shoy shirin qandina boda shirin lablabi balmoqi tabone shirin Çok
Приветствую всех сегодня, господа. Хочу я встретить вас с этой песней. На празднике, наверное, собрались мы неспроста. И этот бал мы все гуляем вместе. Подняв бокал душистого искристого вина, я пожелать хочу для вас здоровья. Любви, конечно, будет так же, как всегда. За счастье ваше, чтоб не знали горя. Сегодня отдыхаем до утра. Музыканты зажигают до утра. Пусть звенят бокалы до утра. До утра. Мы друг друга поздравляем до утра. Мы гостей не отпускаем. Желания и все мечты. Пусть будет в вашей жизни все красиво. Пусть звезды будут яркими и светлыми все дни. И каждый час, чтобы у вас красивый. Ну а сегодня празднику не видим мы конца. Мы не устанем петь и веселиться. И все гуляем только мы сегодня до утра. И до утра мы в танце нам не спится. ayyomlar yana bir bora-bora bo'lsin, yomg'irlar bo'lsin, hamma-hammaga sog'lik, salomatlik. Kelinglar endigi so'z navbati Gulnoz opamga, Sabohat opamga beramiz. Quvonchlarni, emotsiyalarni mana shunaqa o'yin kuyidan keyin eshitamiz. Sahat. Qani chortib deb maqtab qo'yaman bolangizni oldiga. Hammanizga katta rahmat. Mana shu uyda bundan katta to'ylar bo'lsa
bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Nima deydi bo'lsa, ayamni chirog'ini yoqib o'tiribdi. Dadamga Xudo uzoq umr bersin. Dadam uzoq umrlar ko'rsinlar, kasal bo'lmasinlar. Jigarlarimni, kuyovlarimni, qordoshlarimni, bojilarimni, kelinlarim, hammalaringizga yaqinlarimga, hammalaringizga kattakon rahmat. Rahmat, ta'zim qilib rahmat qilaman. Vaqtimda dadam hamma sog' bo'lsinlar. Ayam ko'rmaganlarni dadaginam ko'rib yetsinlar. Amin. Shu uyda to'ylar bo'lsin, kelinlar olib kel, qizlar chiqar. Amin. Beshikka chaqaloq ovozlari. Nasib inshaalloh. Sog'lik qilaman. Yaxshi kunlarni birgalikda ko'raylik. Hammalarga kattakon rahmat. Xudo xohlasizlar ham rahmat. Nima qani deganim yangamlar? Qani nega hozir hamma ijro aytib qo'yaman siringizni. Chiqilmagan. Xudojo'ram olib kelmadi, o'zim keling ham shunda turing. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bojimga beryapman. Bojilar hammalarga kattakon rahmat. Jiyanlarimga, qizlarimga, kuyovlarimga hammalarga kattakon rahmat. Dadam o'zbek emas, Eroni. Ayam Eroni, yarimim eroncha gapirar, yarim turkcha gapirar. Chunki erim tushunish kerak-da. Bizlar tushunishimiz kerak. Avvalasi ayajonimni yotgan joylari jannatda bo'lsin. Shunday poshsha qizlar tug'ilganlar. 10 ta qiz bizlar. Gulnoza, Ozoda, Gulchehra, Sabohat, Sarvigul degan qizlar tug'ilgan onajonim. Gulzoda, makonlari jannat bo'lsin. Hayajonimni Gulzoda opamning makoni jannat bo'lsin. Bittagina opajonim yo'q aramizda. Ikkita akam yo'q. Bitta ayajonim yo'q. Ayajonim makoni jannat bo'lsin. Ayajonim bizlarga kamchilikni o'rgatgan, ko'pchilikni o'rgatgan. Otam bilan onam aytganki, "Balam, puling ko'paysa, yuksalma. Puling yo'q bo'lsa ham yuksalma. Bir xil tur. Hayotda bir xil tur balam, har zamon hayoting bir xil ketadi" degan. Dadajonim umringiz uzoq bo'lsin, otajon. Ayajonim yo'q, boshimizga sog'-omon bo'ling, otajonim. Bugun dadam yaratgan, ayam tug'ganda o'zi. Dadam bo'lmasa ayam xida bo'lardi. Ayam bo'lmasa biz xida bo'lardik. Dadajon, birinchi kundoz yaratgansiz-da. Men sevgi muhabbat bilan bo'lganman. Qarang, aprel oyida Gulnoza, Sabohat, Ildor, Sarvigul, Zahrobonu, Sonabonimiz bor. Ular hammasini aprilskiga, yana ko'paysa aprilskiga. Yana ko'paysa iloyim. Apajonim, sizni, o'zimni, Ildorni, Sarvigul singlim Turkiyada uni, o'rtamizda yo'q Sorabonini, Zahro jiyanimni tug'ilgan kuni muborak bo'lsin. Iloyim umrimiz uzoq bo'lsin, yomon kunimiz bo'lmasin. Apa-ukaligimiz abadiy shunday mardchalik bo'lsin. Oqibatimiz hech qachon uzilmasin. Jalol boboning uyida, Rayhon onani uyida. Onajonim shunday chiroyli uylarni ko'rmadi. Otajonimiz boshimizga sog'-omon bo'lsinlar. Otamiz boshimizga sog' bo'lsa, aytadigan Saydaramni dvamoqlar. Kim boy deydiki, men boyman otajon deydi. Kim boy desa, men otajon deydi. Nimaga sen boysan desa, chunki otam davlatim, sarvatim, otam borman boyman deydi. Otamiz boy, biz boymiz. Dadajonim Bo'lingiz bo'lsin dadajon. Benim bir sevdiğim aşkım var. Aşkım, canım, kurban oldum. Babam için, ablalarım için, ben için böyle güzel evler yarattın. Böyle güzel hayat kurdurdun bana. Güzel yaşatıyorsun. Benim kocam kapitandır. Sana çok teşekkür ederim aşkım.
İyi ki varsın. İyi ki beni, babamı, Jasmina'nı yaşatıyorsun. Böyle güzel evler kurdun. Senin bu güzel evlerinde böyle güzel kardeşlerim, ablalarım, canlarım, aşklarım benim evime gelmiş. Sana çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Her zaman senin cebine bereket versin Allah'ım. Her zaman sen benim başıma sağ ol. Hiç eksik olma inşallah. Babam desen de her zaman benim yüksek dağım oldu inşallah. Seni çok seviyorum aşkım. İyi ki varsın aşkım. Teşekkür ederim. Ammalariga rahmat, ammalarim, xolalarim, tog'alarim, jiyanlarim, akalarim, boji qardoshlarim. Bugun Jalol bobo uyiga, Rayhon onani uyiga xush kelibsizlar. Bu mani uyi emas. Jalol boboni uyi, Jalol boboni qizlari. Yaxshiyamki sizlar borsizlar. Hammalaringizga rahmat. Turkiyadagi singlim Sarvinoz tug'ilgan kuning muborak bo'lsin ukajon. Ertaman sening sari tug'ilgan kuning. Eldor jiyanim erta sari tug'ilgan kuning muborak bo'lsin jiyan. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Hammalaringiz men uchun jonim jigarim sizlar. Jonimning yo'qligini bildirmaslikka harakat qilaman. Otamon boshi sarvati tog'dek otam boshimizda tursin inshaalloh. Hech qachon aka boji qardoshligimiz, jigarligimiz hech qachon hech kimsa o'rtamizdan tushmasin inshaalloh. Amin. İnşallah hammamiz bu dunyoni otam boshiga, onam boshiga sog' omon bo'laylik. Otajonim umrlari uzoq bo'lsin. Hammangizga rahmat. Sizlarga ham rahmat kelganingiz uchun. Alloh rozi bo'lsin. Sizlaringizga barakat. Her zaman servetleriniz büyük bo'lsin. Türkçesine. Sizi çok seviyorum. Paranız çok olsun, arabanız çok olsun. Teşekkür ederim hepinize. Shukrona kunlar, shirin diydor barcha-barchalaringizga yana bir bora boray bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin, rosa xavasim ketdi. Mana shu mehr oqibatli oilalar ko'paysin bizning yurtimizda albatta. Bugungi ayyom, bugungi kecha, bugungi kun albatta Alloh tomonidan tushirgan eng go'zal inoyat bo'ldi. Boriga shukr qilamiz mana shunday kunni. Javob o'rtasidagi oqibatga aslo ko'zlar tegmasin. Har bir tadbirimizning yakunida aytar so'zimiz shodliklarga ulansin. Baraka yog'dirsin sizlarga Xudoyim. Xursand va baxtli kunda sizlar uchun har doim Lola kompaniyasi xizmatingizda bo'lsin. bugun sizlardek aziz insonlarimizning qalbiga Shukrona tabriklar agentligi zarasha bo'lsa-da quvonch urish olganimizdan benihoyat shodmiz. Qayta shirin diydor barchangiz bilan nasib ro'z ayrigunigacha doim Allohning panohida bo'lishligingizga tilakdoshmiz. Hamma chiroyli fotosessiyalarga chorlab qolamiz. Albatta bunday go'zal onlarni tarix zarlarlarga muhrlashtirib sog' va salomat bo'linglar. Sebab